Ayniqsa safarda yurgan birodarlarimiz haqida ko'p o'ylaymiz. Ular ham safarda yurishdi, Alloh taolo musofirni duosini ijobat qilaman degan, qaytarmaydi. Chunki musofirni suyanchig'i yo'qda Allohdan boshqa. Biz uyda o'zimiz yurganimizda yaqin do'st birodarlarimizga ishonamiz go'yo. Bari insonchilikda ota-onangiz oldingizda, farzand bola chaqangiz oldingizda xotirjam bo'lasiz. Musofirda unaqa narsa yo'q. Tong otsa qayoqqa boray, kech kirsa qatga kiray deydi musofir bechora. Alloh taolo kuch-quvvat bersin musofirlarga. Payg'ambar alayhissalatu vassalomni Alloh subhanahu va taolo haj ibodatiga musulmonlarga farz qilgan oyatida fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa degan. Hajga tayyorgarlik ko'ringlar. Yemishinglarni, ichmishinglarni olinglar, kiyim-kechaginglarni hozirligini ko'ringlar, ot ulovni tayyorlanglar. Zodi rohila deydi buni, yo'l tayyorgarligi. Ko'ringlar. Lekin deydi, eng yaxshi tayyorgarlik taqvo deydi. Allohni esdan chiqarmaslik kerak. Musofir odamni yori Alloh. Hamma ham suyansa Alloh haqiqiy do'stligini biladi-da, musofir boshqa suyanchig'i yo'q. Allohga suyanish kerak. Va ibodatlarni vaqtida qilish kerak. Alloh subhanahu va taolodan taqvo qilish kerak. Rizq ekan deb haromga qo'l urmaslik kerak.